Semental xunojin so'ragan obunachilarimiz bo'lsa, bir dona 100 talik semental, bir dona eston xunojin. Abdulloh, arzonchidan narxi arzon bo'ldi, Abdulloh. Aka, xudo xohlasa narxi arzon. Bu hali gibrid mibrid varianti emas, haqiqiy toza semental to'qol varianti. Estonimizni ham, aka, to'qol varianti, haqiqiy toza 100 taligida, aka. Narxlariga keladigan bo'lsak, aka, bu sementalimiz 17 million 500 ming so'm. Доставка si Samarqandgacha, aka. Bunisi estonimiz 14 million 500 ming so'm. Buni, aka, obunachilaringizga sut yo'nalishida tavsiya qilamiz, aka. Xudo xohlasa 5 bag'ri 5 bag'ri sut sovishaveradi, aka, bularda, aka. Bitta laykni bosinglar, obuna bo'lmaganlar obuna bo'lib qo'yinglar. To'liq videoni Chorva Uz YouTube kanaliga joyladik. Bemalol o'tib ko'rib olsalaring ham bo'ladi. Chorva Uz YouTube kanalida. Mana. Bitta laykni bosib qo'yinglar Abdullohga. Abdulloh Aka, laykni bosib tursa, shvedni zo'rlaridan bor, aka. Shvedni ham, bunaqa sementalni ham, bunaqa estonni ham mol zotini xudo xohlasa zo'rlaridan topib kelaveramiz. Faqat laykni bosib tursa bo'ldi, aka.